Mamlakatimiz iqtidorli o'g'il-qizlarning izlanuvchanligi, ijtimoiy faolligi, tashabbuskorligini oshirish va rag'batlantirish, sog'lom avlodni kamolga yetkazishning mukammal tizimi shakllantirilgan. Shu o'rinda yoshlar o'rtasida o'tkazilayotgan turli tadbir va tanlovlar katta samara bermoqda. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini ko'ngilli va mazmunli o'tkazish, iqtidorli yoshlarni izlab topish, ularga o'z imkoniyatlarini yuzaga chiqarish uchun qo'shimcha sharoit yaratish maqsadida Ellikqal'a tumani bolalar musiqa va san'at maktabi mutaxassislari tomonidan o'quvchi yoshlar o'rtasida turli xil tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Ma'lumot o'rinda hozirgi kunda maktabda 30 nafar o'qituvchi o'z mutaxassisligi bo'yicha o'quvchi yoshlarga ta'lim berib kelmoqda. 2023-2024 o'quv yilida maktabga jami 203 nafar o'quvchi qabul qilingan bo'lib, shundan 98 nafarini qiz bolalar, 105 nafarini esa o'g'il bolalar tashkil qiladi. Maktabda 9 xil quyidagi yo'nalishlar mavjud bo'lib, ular xalq cholg'ulari, an'anaviy xonandalik, fortepiano, estrada xonandaligi, akademik xonandalik, tasviriy san'at, amaliy san'at, xoreografiya, teatr san'at yo'nalishlaridir. Joriy yilda o'tkazilgan Kamalak yulduzlari ko'rik-tanlovida o'quvchilarimiz Zakirova Shahrizoda Azamat qizi tasviriy san'at yo'nalishi bo'yicha, Zinatpayev Akmal, Yo'ldashev Asqar estrada yo'nalishi bo'yicha tuman bosqichlariga chiqib, faxrli birinchi o'rinni olib, Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga yo'llanma oldilar. Tumanimizda o'tkazilgan milliy va zamonaviy cholg'u ijrochiligi bo'yicha Rustamov Xushnudbek, Karimbayev Kenjabeklar an'anaviy xonandalik yo'nalishlar bo'yicha ishtirok qilib, faxrli o'rinlarni olib, respublika bosqichiga yo'llanma oldilar. Maktabda xalq cholg'ulari yo'nalishi Qashqar rubobidan birinchi toifali o'qituvchi Jumabayev Furqat Bekjanovich dars beradi. O'qituvchining bir nechta o'quvchilari ko'rik tanlovlarda faol qatnashib, faxrli o'rinlarni egallab kelmoqdalar. An'anaviy xonandalik yo'nalishi o'qituvchisi Sharipov Davronjon Abdullayevich maktab hayotida o'rni juda katta hisoblanadi. Uning o'quvchilari respublikamizda o'tkazilayotgan ko'rik tanlovlarda qatnashib, faxrli o'rinlarni egallab kelishmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan yoshlarga yaratilayotgan bunday imkoniyatlardan o'quvchi yoshlarimiz minnatdor. Ellikqal'a tumani 23 sonli bolalar musiqa va san'at maktabida 2023-2024 yilda 8 ta yo'nalishimiz bo'lib, 200 dan ortiq o'quvchilarimizga 30 ta o'qituvchimiz tahsil berib kelmoqda. Kuni kecha Kamalak yulduzlari festivalida 4 nafar o'quvchimiz birinchi o'rinni olib, respublika bosqichiga chiqdilar. Jamoamiz bilan birgalikda Yashil makon umummilliy loyihasida faol ishtirok qilib, 150 dan ortiq mevali va manzarali ko'chatlar ekdik.